toshkent shahrining olmazor tumanida joylashgan mirzo ulug'bek nomidagi o'zbekiston milliy universiteti abu rayhon beruniy nomidagi toshkent davlat texnika universiteti va toshkent davlat yuridik institutining viloyatdan borib o'qiyotgan ok ko'pchilik talabasi talabalar shaharchasidagi yotoqxonalar qisqargani bois joysiz qolmoqda o'zbekiston milliy universitetining biologiya fakulteti ikkinchi bosqichda tahsil olayotgan talabalardan birining ismi sir qolishi sharti bilan ozodlikka aytishicha u ayni paytda olmazor tumanidagi ijara uylardan birida noqonuniy ravishda yashashga majbur bo'lmoqda uning so'zlariga ko'ra u yashab turgan ijara uyining egasi talabani o'z uyida vaqtinchalik ro'yxatdan o'tkazishga rozi emas ammo ushbu ijara uy joylashgan mavzedagi uchastka militsionerlari tez tez uylarni nazorat qilmoqda va bir necha bor bu talabani vaqtinchalik ro'yxatdan o'tmagani bois ijara uydan chiqarilib yuborilishini aytib ogohlantirgan hozir mavjud qonunchilikka binoan toshkentga boshqa viloyatdan kelgan o'zbekiston fuqarosi ushbu shaharda besh kungacha ro'yxatdan o'tmasdan yashashi mumkin ammo besh kundan oshib ketsa ushbu fuqaro toshkent shahrida vaqtinchalik ro'yxatdan o'tishi lozim o'zbekiston milliy universiteti rektoratidan olingan ma'lumotlarga ko'ra aslida bu talaba uchun talabalar shaharchasidagi o'n sakkizinchi talabalar uyidan joy berilishi mumkin edi ammo bunday imkoniyatga hozir hamma ham erisha olmaydi milliy universitet rektoratining o'zini tanishtirmagan xodimiga ko'ra hozir har bitta dekanat qoshida maxsus komissiya bor o'quv reytingi yetmish ikki balldan kam bo'lmagan darsga qatnovi yaxshi bo'lgan va yotoqxonadagi jamoat tadbirlari masalan hasharlarda faol qatnashgan talabalar komissiyadan o'tishi va yotoqxonalardan joy olishi mumkin ushbu komissiya ko'rigidan o'tmagan talabalar esa yotoqxonadan joy ololmaydi ozodlik universitetining biologiya fakulteti talabalarga joy beruvchi maxsus komissiya vakillari bilan bog'lanishga urinishi samara bermadi biologiya fakulteti dekanatida telefon go'shagini ko'targan xodim komissiya ishini sentyabrning boshida tugatib bo'lgani va talaba o'sha vaqtda joy ololmagan bo'lsa demak hozir u yotoqxonadan joy ololmasligini aytdi biologiya fakulteti o'zbekiston milliy universitetining eng yirik fakultetlaridan biridir va bu yerda hozir to'qqiz yuzga yaqin talaba tahsil oladi milliy universitetning ozodlik suhbatlashgan har ikki xodimi talabalar shaharchasidagi yotoq joylar soni ozayganini tan oldi ammo buning sabablarini izohlashdan bosh tortdi biologiya va xorijiy tillar fakultetlari talabalari joylashtirilgan o'n sakkizinchi yotoqxona telefon go'shagini ko'targan xodim ham ozodlik muxbiri bilan mikrofon suhbatda yotoqxonada mutlaqo joy qolmaganini gələ gələ ochiq tan oldi uning so'zlariga ko'ra joy ololmagan talabaga vaqtinchalik ro'yxatdan o'tish haqqi ham o'z o'zidan berilmaydi bu xodimlar mikrofon suhbatdan ma'lum bo'lishicha bunaqa holat ayni o'quv yili boshidan buyon kuzatilmoqda va sentyabr boshida kelib yotoqxonadan joy olishni uddalamagan talabalar toshkent shahrida ro'yxatdan o'tish muammosini ham o'zi hal qilishi lozim qonun shunaqa va biz qonunga qarshi ish qilmaymiz dedi mikrofonsiz suhbat yakunida o'n sakkizinchi yotoqxona ma'muriyatining o'zini tanishtirmagan xodimi talabalar uylaridan yana birining komendanti o'tgan yili homiy topilmagani bois shaharchadagi uchta yotoqxonaning buzilgani bu yil talabalar uchun turar joyning tanqisligini yanada jiddiylashtirganini aytdi shuningdek shaharchadagi ikkita to'qqiz qavatli yotoqxonaning o'quv korpusiga aylantirilgani ham talabalar uchun yotoq joyini kamaytirgani aytilmoqda talabalar shaharchasi direksiyasi va hokimiyati bu boradagi ma'lumotlarga oydinlik kirishga uringan ozodlik muxbirining murojaatlarini hozircha javobsiz qoldirdi shuningdek o'zbekiston milliy universiteti rektoratidan olingan ma'lumotlarga ko'ra talabalar soni ham yildan yilga oshib bormoqda shu bois universitet ma'muriyati hozir talabalarni o'qishga qabul qilar ekan ularni yotoq bilan ta'minlash majburiyatini o'z zimmasiga olmayotgani aytildi buning natijasida talabaning ahvoli yildan yilga og'irlashib borayotganini tan olgan rektorat xodimi vaqtinchalik ro'yxatdan o'tish muammosiga bitta bilvosita yechim borligini qo'shimcha qildi unga ko'ra talaba talabalar shaharchasining militsiya tayanch punktiga borib uchastka noziridan yordam so'rashi mumkin uchastka noziri esa talaba ijara topgan hududdagi hamkasblari bilan bog'lanib ijarachining haqiqatda oliy o'quv yurtida tahsil olishi va ma'lum sabablarga ko'ra yotoqsiz qolgani bois ijarada turishga majbur bo'layotganiga kafl bo'ladi milliy universitet rektoratining o'zini tanishtirmagan xodimiga ko'ra hozir biofaktning og'ir vaziyatda qolgan talabasi ham shunday eksklyuziv huquqdan foydalanishi mumkin ammo bu huquq hammaga birdek berilishi mumkinmi mü, yoki yo'qmi mu? bu savol ochiq qoldi o'zbekiston milliy universitetidagi rahbar lavozimida ishlaydigan va ismi sir qolishini istagan manbadan olingan ma'lumotga ko'ra ayni paytda universitetning yotoqqa ehtiyoji bo'lgan talabalardan yigirma foizigina talabalar shaharchasidagi yotoqxonalarda istiqomat qilmoqdalarda istiqomat